Bismillahirrahmanirrahim. Savol: kofirlarning qo'lida ishlashlik haqida. Musulmon erkak yoki musulma ayol kofirlarning qo'lida ishlashligi, mehnat qilishligi va shuni ortidan topgan puli halolmi, harommi? Kofirning qo'lida ishlab topilgan pul agar shar'iy ma'nolardan yiroq bo'ladigan bo'lsa, halol. Bunga dalil Sahih Buxoriyda hadis kelgan, Habbab ibn al-Arat radhiyallohu anhu dan Habbab ibn al-Arat radhiyallohu anhu aytadi: Kuntu qaynan fil jahiliya. Men jahiliyatda temirchi edim, deydilar. Habbab ibn al-Arat aytadilar: Jahiliyatda men temirchi edim. Fa amiltu li As ibn Wa'il. As ibn Wa'ilga temirchilik qilib berdim. Ya'ni unga ishlab bergan, temirchilik qilib qurol yasab bergan, boshqa narsa qilich yasab bergan. Shuni yasab berganimdan keyin kelib undan qarzimni talab qildim, deydi. Haligi qarzimni talab qilganimda u kelib menga: La otik hatta takfuru bi Muhammadin sallallohu alayhi vasallam. Osim ibn Vayl menga aytdiki, Muhammadga alayhissalom kofir bo'lmasang, haqqingni bermayman, dedi. Habab narot temirchilik qilib, unga qo'lida ishlab beryapti Makkada. U esa endi haqqingni bermayman. Haqqingni berishligimni sharti Muhammadga kofir bo'lasan, dedi. Shunda Habab narot aytadiki, la vallohi hatta tamuta va tub'as. O'lib qayta tirilmaguningcha kofir bo'lmayman men, dedi. Ya'ni bo'lgan hech qachon kofir bo'lmayman degan. Hech qachon Muhammad aytsam kofir bo'lmayman. Haqqimni bermasang berma, lekin men kofir bo'lmayman, deydi. Shunda u Osim ibn Vayl aytadiki, men o'lsam qayta tirilamanmi? Deganda Habbob: "Ha, sen o'zing qayta tirilasan", deydi. Shunda istehzo qilib ustidan kulib mazharalaydi. Aytadiki, "Unda qayta tirilsam, qiyomatda menga farzandlarim bo'ladi, qiyomatda meni mol dunyoyim bo'ladi, o'shanda beraman", deydi. Istehzo qiladi. Shunda Alloh taolo oyat tushiradi. Afaroyatallazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna mala wa walada. Ko'rmaysizmiki, mana buni oyatlarimizga kofir bo'lib, yana qiyomatda menga mol, dunyo, bola chaqa beriladi, deydi. Attala al g'ayba, u g'aybni ko'rib ketdimi, deydi. Alloh uni shunday dajnon bilan oyat tushirgan. Bu hadisdan bizga kerakli nuqta hozir Habbob narot mana jahiliyatda, ya'ni Makkada va mana bu Osim Vaylikida ishlab temirchilik qilib kun ko'rgan. Bu narsa demak asli joiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam inkor qilmaganlar. Yoki Ali roziyallohu anhu Madinada bir yahudiynikida suv toshib ishlab xizmat qilgan. Bir yahudiynikida suv toshib, haligi suv bilan ekinlarini boshqasini sug'orib bergan, bir paqirga bir dona xurmadan bir paqir suv toshib beradi, ya'ni quduqdan sug'orib beradi, bir dona xurma beradi. Mana shunaqa qilib kun ko'rganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni qaytarmaganlar. Chunki bunda ehtiyoj qattiq bo'lgan. Boshqa jihatdan pul topishlik mumkin bo'lmagan. Ya'ni musulmon inson hech qanday dinidan qiynalmagan. Demak, hozir biz masalani xulosa chiqarishga shoshilmaslik kerak, eshitgan inson. Masalani umumiy suratini aytyapmiz. Ya'ni shar'iy imonilardan xoli holda umoganda kofirni qo'lda ishlashlik masalasini, uni ortidan topilgan pulni halol dedik. Lekin endi bu yerda imonilar bo'ladi gohida. Shar'iy imonilar, masalan, agar bir inson kofirni qo'lida ishlaganda u kofirga harom ishni qilib beradigan bo'lsa, bu o'z-o'zidan nojoiz. Masalan, u kofir uni qo'lida xizmatkor bo'lib ishlayapti. Hozir savolda aytilyaptiki, insonlar mana o'zbeklar Izraelga ketyapti, Amerikaga ketyapti. U yerda yahudlarning uyida xizmatkor bo'lib ishlayapti. Masalan, ayollar xizmatkor bo'lib ishlayapti. U yahudni choliga qaraydi, yahudni kampiriga qaraydi yoki o'sha erkaklar ham uni uyida xizmatini qiladi, kirini yuvadi, boshqa qiladi. Shu narsa haqida so'ralinyapti. Agar bunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, birinchidan, agar u yahud unga xizmatchi qilib olganda harom narsani buyuradigan bo'lsa, bunaqa ish harom. Ya'ni u odatda bo'ladi bu. Har doim 100% bo'ladi. Masalan, yahud unga menga sigaret olib kelib ber, deydi. Sigaret olib kelib beradi. Yoki menga sigaretimni tutatib ber, deydi. Tutatib beradi. Yoki menga mana aroqdan quyib bergin, deydi, ichaman, deydi. Quyib beradi. Yoki ayol kishi bo'lsa, o'sha erkakni badanini ushlab harom xarishga aralashib yuradi. Bu harom bo'ladi. Yoki erkak kishi bo'lsa, o'sha ayollarni oldida, yahud ayol bo'ladimi, boshqami, ochiq sochiq holdagi ayollarni oldida yuradi. O'shani uyda ishlayman deb ular bilan gohida xilvat qoladi, boshqa bo'ladi. Mana bu narsalarning haromligida shubha yo'q.
bunaqangi ish va uni ortidan topilgan pul haromligida shubha yo'q. Bunga dalil Allohning so'zi. Ta'avanu alal birri va taqvo va la ta'avanu alal ismi val udvan. Yaxshilik taqvoda bir-birlaringa yordam beringlar, yomonlik dushmanchilikda bir-birlaringa hech yordamchi bo'lib qolmanglar deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar. La'anallohu fil xamri ashra. Alloh taolo mana bu aroqda mast qiluvchi ichimliklarda 10 toifani la'natlagan. Deb hadisda haligini ichganni, quyib berganni, olib kelib berganni, sotganni, sotib olganni, ko'tarib yuborilgan insonni hammasini qo'shganlar. Hammasi bitta hukmda deganlar. Ya'ni Alloh la'natlagan uni. Ana bu yahudnikida ishlagan yoki boshqa shu kofirni qo'lda ishlagan inson unga mana shu sigaretimni tutatib ber desa, aroqimni quyib ber desa, mana bu narsa harom. Chunki yuqorida Rasululloh la'natlagan, la'natga tushyapti. Xuddi shunday masalan sudxo'rlik masalasida ham ba'zilar mana hozir borib olib Rossiyadami, Amerikadami, qayerda bo'lsa ham banklarda qorovul bo'ladi. Bankda qorovul bo'lib ishlaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu riboni, ya'ni bank ribo ustiga qurilgan. Har qanday bank ribo ustiga qurilgan, sudxo'rlik ustiga. Prosentga pul beradi, foiz bilan qaytarib oladi. Yoki pul qo'yiladi, unga foiz bilan beradi. Mana shu ribo deyiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ribodan haqida la'nallohu riba va shahidaha Alloh riboni la'natlagan, riboda guvoh bo'lganni ham la'natlagan, hammasini. Ya'ni u qorovul o'sha riboga guvoh bo'lganga kiradi. O'sha ribo qilinayotgan bankni qorovulga o'tiribdi bu. Ana shu qorovuligacha la'natlangan. Hattoki o'sha bankni supurib tozalovchi bo'lsa, o'sha ham la'natlangan. Kim ishtirok etsa, o'sha yerda la'natlangan. Bu og'ir hukm bu. Ya'ni musulmon inson unaqangi dinda xorlikda, dunyosida ham xorlikda bir kofirga berib qo'ymaslik kerak. Alloh taolo izzatni mu'minlarniki qilgan. Alloh taolo oyatda aytadi: "Valillahi al-izzatu va li rasulihi va lil mu'minin, valakinnal munafiqin la ya'lamun." Bu izzat azizlik Allohniki, rasulininki, mu'minlarniki bo'lish kerak. Munofiqlargina shuni bilmaydi degan. Demak, inson o'zini izzatini bilmasligi na'uzubillah munofiqlik degani. Musulmonchilikda izzatini bilmaslik bu munofiqlik degani. Munofiqlar bilmaydi o'zini izzatini, deyapti Alloh taolo. Oyat bu, meni gapim emas. Munofiqlar o'zini izzatini bilmaydi degan. Bunaqa bo'lmaydi inson, dunyosini ham oxiratini ham xor qilmaydi. Yoki hech qachon mu'min inson mamlakatning yahudnikida uni tagini tozalab, yahudnikida uni axlatxonasini tozalab, unaqa ish qilishligi mumkin emas. Aynan yahud bo'lsa kim bo'lishidan qat'i nazar, har qanaqa kofirnikida. Mana shunaqa hojatxonasini tozalab, uni uyini shupirib, uni poyabzalini tozalab, unaqa ish qilishligi mumkin emas. Bunga dalil Alloh subhanahu taoloning so'zi: "Valan yaj'alallohu lil kafirin 'alal mu'minina sabila." Hech qachon Alloh taolo kofir uchun mu'minni ustidan ustunlikka yo'l qo'ymagan deydi. Hech qachon Alloh yo'l qo'ymaydi. Ya'ni bu harom. Alloh hech qachon yo'l qo'ymaydi deganda endi bu inson o'zini ustiga bir kofirni hukmron qilib, uni ustiga o'zini xizmatchisi qilib olib, uni xohlagan buyrug'ini qilishligiga, uni hojatxonasini tozalatishligiga, axlatini tozalatishligiga yo'l qo'yib berish yuqoridagi Allohning hukmiga teskari bo'ladi. Hech qachon Alloh kofir uchun yo'l qo'ymaydi musulmonni ustidan hukmron bo'lishlikda. Yoki musulmon o'z ustidan kofirga hukmronlikka yo'l berishligini Alloh ijozat bermaydi deydi. Allohni bu so'ziga inson qarshi chiqqan bo'lib qoladi. Yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yahudlar, nasroniylar haqida aytganlar. Agar yahud nasroniyni yo'lda ko'rib qolsanglar, uni yo'lda chekasiga qisib o'tinglar degan. Ha, biz hozir musulmonlar yo'l chekasiga qisilib qoldik. Qisilib qolish ham nari tursin, u yo'ldan chiqarib yuborildik biz o'zi. Mana u hojatxonasini tozalab yuribmiz. Nima sababdan insonlar mazlumman deydi? Asl insonlar mazlum emas, insonlar zolim aslida. Allohning shariatiga amal qilmagandan keyin Alloh insonni shuna qilib qo'yadi. Alloh taolo oyatda aytadi: "Faman a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka." Kim meni mana shu eslatmalarimdan yuz o'girsa, unga ana shunday qiyin hayotni berib qo'yaman. Hojatxona tozalatadi, ana kofirni qo'lda xizmatchi qilib qo'yadi. Fa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Bu jazo bilan qutulsa qani edi? Alloh aytadiki, qiyomatda ham ko'r holda tiriltiraman. Har bir inson qiyomatda tirilib aytadi: "Qala robbilima hashatani a'ma va qad kuntu basira." Ey Robbim, men ku dunyoda ko'rar edim, nega meni ko'zimni ko'r qilib tiriltirding deganda Alloh aytadiki: "Kadalika atatka ayatuna fanasitaha fakadalika al-yawma tunsa." Senga meni oyatlarim kelganda unutding deydi. Ya'ni shu gaplar eshitgandan keyin inson bas qilish kerak. Agar shuni bas qilmasa, ana shu unutgan deyiladi. Ana shuning uchun bugun unutilasan deydi. Bugun o'sha dunyoda meni mana shu oyatlarimni ko'rmaslikka olganliging uchun qiyomatda ko'r qilib tiriltirilasan degan. Og'ir hukm bu. Men takror aytibman, mutlaqo ya'ni kofir yurtda ishlashlikni harom deganim yo'q. Mana shunaqangi inson o'zini xorlaydigan, dinini xorlaydigan, inson musulmonchilikni xor qilib ko'rsatadigan ishlarni qilishligi mana mutlaqo nojoiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar: "Al-islamu ya'lu
vala yu'la alayh. İslam daim oliy turish kerak. Hech qachon islomni ustidan biroq oliy bo'lmaslik kerak. Boshqa bir kofir. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hattoki mana bir musulmon inson kofir bo'lgan ota-onasidan meros olishini qaytarganlar. Masalan men musulmon bo'lsam, ota-onam kofir bo'lsa, o'sha otamdan onamdan meros olishim mumkin emas, otam onam bo'lsa ham. Nimaga desa, chunki meros olish meni past qiladi. U meros qoldirdim degan nomi bor uni. O'sha kofir ota-onani. Meros qoldirdim degan nomi bor. Natijada u meros olgan musulmon past bo'lib qoladi. Endi u meros hali. Bu insonlarning bu holatiga qarasak, u 100 barobar past holat bu. Uni uyida hojatxona tozalash, uni uyida u axlat tozalashlik, bu narsalar mutlaqo ya'ni to'g'ri kelmaydi. Yoki hattoki qasos masalasida bir musulmon inson bir kofirni o'ldirib qo'ysa, u kofirdi deb mana bu musulmondan qasos olinmaydi. Nima uchun? Chunki al-islam ya'lu va yu'la alayh. Islom doim oliy turish kerak. Uni ustidan biroq oliy bo'la olmaydi. Alloh taolo kofirlarni aslida dunyoda yashash uchun, musulmonlarni ustiga chiqib olish uchun yaratmagan. Ularga to'g'ri Alloh dunyosini beradi, lekin musulmon o'zini xor qilmagan holda beradi. Musulmon o'zini izzati bo'ladi. Musulmonning o'zini izzat nafsi bo'lishi kerak. Kecha bir savolga javob berganda men aytgandim. Ya'ni Umar roziyallohu anhu Abu Musa al-Ash'ari roziyallohu anhu ni ko'rsalar, Abu Musa al-Ash'ari roziyallohu an bir nasroniyni kotib qilib, yozuvchi qilib olib kelibdi. Ya'ni hozirgi zamon tilida esa go'yoki mana bir ishda bir sekretar qiladi, boshqa narsa qiladi, yozuvchi qilib olib kelgan. Shunda Umar roziyallohu anhu haligi Abu Musa bu nasroniyni xristianni ya'ni kotib qilib o'tirganligini ko'rib, Allohning so'zini o'qib bergan. La tattakhidul yahuda van nasara awliya. Ey iymon keltirganlar, bu yahud nasroniylarni do'st tutmanglar degan. Abu Musa al-Ash'ari shunda aytadiki, men do'st tutganim yo'q, kotib bu shunchaki deydi. Ya'ni aslida hozir Abu Musa al-Ash'ari ishlatyapti uni, nasroniyni olib kelib. U nasroniyning qo'lida kotib bo'lgan yo'q, ishlatyapti olib kelib. Shunaqa deganda Abu Musa roziyallohu anhu shunaqa deganda Umar roziyallohu anhu aytadilarki, senga bu ishlatishlikka odam qurib ketganmi boshqa deydi. Ishlatishga hali. Unikida ishlatishga emas, ishlatishga. Musulmon qurib ketganmi deydi. Alloh ularni uzoq qilgan paytida sen ularni o'zingga yaqin tutmagin deydi. Alloh ularni xor qilgan paytida sen ularni aziz qilmagin deydi. Mana bu qanday Alloh ularni xor qilgan insonni qo'lida musulmon inson xor bo'lib turishligi ularni aziz qilish va o'zini izzatini esa xor qilish bo'ladi bu. Uni aziz qilish, o'zini izzatini esa xor qilish. Biz tushunamiz, ya'ni kimdir aytishi mumkin, ha, osonda gapirish, insonlar qiyin, yashash qiyin, hayot qiyin. Uni tushunamiz, yaxshi, ya'ni insonlarda to'g'ri, yashash qiyin, ishlashlik qiyin. Lekin shu gapni gapirayotgan insonlarga insof bilan qarasak, ochidan o'lganligi uchun qilayotgani yo'q shu ishni. Yaxshigina daromad borligi uchun, ana shu boshqa joydagi bir pokiza ishdan ko'ra yaxshi daromad berganligi uchun qilyapti shu ishni. Izlagan insonga kerak bo'lsa, g'isht terib bo'lsa ham, beton quyib bo'lsa ham ishlayotgan insonlar bor. O'sha insonlardek boyib ketmagan bo'lsa ham, o'sha insonlardek tagida mashina, uy joyi, boshqasi bo'lmasa ham, lekin hayot o'tayotgan insonlar bor. Alloh subhanahu va taolo dunyoda bizni kofirlarga teng qilib yashashimizni xohlamagan, shuni tushunish kerak. Ya'ni hamma narsamiz joyida, hamma narsamiz to'kin sochin, ulardek hamma narsani mingan, hamma narsani yegan, unaqa qilib yashashda Alloh bizga ravo ko'rmagan. Umar roziyallohu anhu bir kuni Jabir roziyallohu anhu qo'lida bir necha dirham ko'rib qoladi. Bir necha dirham ko'tarib yuribdi. U dirhamlarni nima qilasan deydi. Dinor yoki dirham degan. Go'sht sotib olib yemoqchiman deydi. Jabir roziyallohu anhu go'sht sotib yemaslik, yeyishlik masalan bizda hozir oddiy hol, hech qanday u gunoh emas. Men haqiqatda gunoh demayman ham. Gunoh emas. Lekin Umar roziyallohu anhu shunda aytadiki, "Akullu mashtahari ishtahayta ishtaroyta." Nimani sen ishtahang tusab qolsa sotib olaverasanmi deydi. Hozirgi kunda musulmonlar shu xor bo'lib ishlayotganligini oqibatidan qarasangiz, shu uchun ishlayapti. Xohlagan narsasini yeyish uchun, xohlagan ulovini minish uchun, xohlagan chiqqan telefon yangisini olib ishlatish uchun, xohlagandek qilib dang'ilab uy solish uchun yoki harom xarish qilib to'y qilish uchun mana shu uchun ishlatyapti. Har narsani ishtaha qilsang yeyurasanmi deydi. Keyin Allohning so'zini o'qib beradi. Kofirlarga Alloh taolo qiyomatda aytadi. Va yawma yu'radulladzina kafaru. Qiyomatda kofirlar Allohning oldiga olib kelingan paytda Alloh ularga aytadi: "Azhabtum tayyibatukum fi hayatikumud dunya wastabda'tum biha."
sizler dünya hayatlarında hemme şirinliklerini ketkizip buldular. Hemme pakize şirinliklerini dünya hayatlarında yibuldular. Bugün sizler geçip akal yok dedi. Cabir ki şuna itibir edin. Senin çünkü okşap kamagin yana dedi. Ha bu göz yemen deyipti Cabir hazır. Yani biz bunu hazır ki halet ki mutlaka takasla falan bu meyde aslında. Misal tarikayesi de yapız yani. Yani bir göz yemen deyip insanın şunca kıldı. Umar radıyallahu anh. Müslümanlar ana şunu deyip payette ana şu dünyanı başkarardı. Yani ne için bugün günde Müslümanlar dünyanı başkarmaydı? Ne için Müslümanlar bugün günde hemen cahada kul deyik? Çünkü yani şu nefsine kul bulgen. Allah'a kul buluştu haklamayken. Allah'a kul buluştu haklayken insan ana şu nefsini kul kılış gerek. Şimdi gene Allah onun kuluna asıl ki bütün dünyanın kul kıp koyardı. Bana bu yukarıdaki ayette, Allah'ta ayette yaptı ki sizler hayat dünyada hem mesela kit kızı buldular. Hem de rahatten dünyada faydalanıp buldular diyen. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela ayette kim tille erkekler, tille uzuk taksa cennete takmaydı dedi. Yani bu yani cennete kirmeydi dedi yani. Kirseyem takmaydı. Çünkü Allah Teala bittesini tenleşke birgen bizge. Ya dünyada şunaki tokun saçlıydı tenleyemiz, ya ki ahirette şunaki tokun saçlıydı tenleyemiz. Kim dünyada erkekler ipek kim kiyse cennete kiymeydi dedi yani. Hani ne için? Çünkü Allah bizge bittesini imtihan tarzında buyurgen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahibi halde hadis. Umar radıyallahu anhu Resulullah'ta üylerge kirerdi. Meşhur hadis. Resulullah'ta üylerge kirip karasam közümünü kaytarıydıken narsa görmedim dedi. Uy bomboş yani. Közümünü kaytarıydıken yani bile karaganda uydu içide ne madur bu ise adam hali gine bir dikkat nazarı uşenge karab çalıp koladı. Resulullah'ta uyge kirsem şuna kadar narsa görmedim. Üçte teri yatken eken. Bir terini Resulullah başı yastık kılıp yatıptı. Bir terini meş kıp koygeller, boş kıp koygeller. Bir teri yani yatıptı. Üçte teri bağırken halat başka hiç vaka yok eken uyda dedi. Umar Resulullah anhu şunda yığılıp Resulullah'tan ya Resulullah Ar-Rum vel-Faris. Bana bu Rum bilen Fars. Ular Allohga kofir bo'lib dunyoga ko'mil yotibdi deydi. Hozir kunda mana shunaqa ba'zi musulmonlarda shunaqa nuqson bor. Kofirlar yib ketdi, kofirlar o'qildi, kofirlar buqildi, kofirlar hamma narsani yaxshisini yiyapti, yaxshisini minyapti, yaxshi joyda yashayapti. Biz musulmonlar yashamasligimiz kerakmi degan dod voyib, dod faryod qiladi. Umar radhiyallohu anhu shunga o'xshagan gap qilganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam g'azablangan kishi bo'lib, sekin o'rinlaridan turib aytadilar: "Ama tardo ya Umar an takuna lahumud dunya wa lana al-akhirah." Ey Umar, dünya o'shalarningki oxirat bizniki bo'lishiga rozi emasmisan deydi. Ya'ni Rasululloh so'rasalar, xohlasalar Alloh u kishiga Uhudni tilladan qilib beraman degan, lekin nimaga Rasululloh shuni xohlamadi? Nimaga so'ramadi? Nimaga qiynalib yashab o'tdi? Mana shu kelgan musulmonlarga o'rnak bo'ladi deb o'tdi. Ayni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qiynagan ana shu hozirki musulmonlar u Rasulullohni shunday hayotda yashab o'tganligini bir pulga olmasdan o'zi mana shunday tillada yashayman, tilla kumushdek uyda yashayman. Tilla kumushni kiyaman, taqaman degan odamlar bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hurmat qayda qoladi? Rasululloh nimaga qiynaldi dunyoda? Biz uchun qiynaldi. Shular ko'rsin, men qanaqa yashaganligimni ibrat bo'lish ularga deb qiynalib o'tgan. Musulmon inson unaqa dinni xorlamaslik kerak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni xorlamaslik kerak. Ama tarada anlakun lahum an takun lahum dunya wa lana akhirah deganlar. Demak, dunyo qanchalik biz dunyoda ne'matimiz olsak, oxirat shunchalik kamayadi. Meni harom deganim yo'q. Ya'ni haloldan topgan odam yesin, haloldan topgan odam kiysin shariat hududida. Haloldan topgan odam minsin ulovini, haloldan topgan odam xohlagan jihozini olib ishlatsin, lekin haromdan topinmas, o'zini xorlabmas. Din eng oliy narsa bo'lishi kerak hayotda. O'zini xorlabmas. Demak, mana shu agar yahudnikidami, nasroniynikidami, kimnikida ishlashlik bo'lsa ham inson mana shunaqangi o'zini xorlaydigan ish bo'ladigan bo'lsa bu harom. Bunga Imom Ahmad fatvosi bor, bitta meni gapim emas bu. Imom Shofiyda fatvosi bor, Imom Malikda, hamma ahli sunna va jamoa ulamolarining bunda fatvosi bor. Inson o'zini xorlaydigan ishda ishlashligi mumkin emas, agarchi to'liq halol ish bo'lsa ham. Endi biz takror aytdik, yuqoridagidek unga haromni buyursa, mana haromni qilib qo'y desa, mana buni olib kelib ber desa, mana bunaqa narsalarda haromligida shubha yo'q. Yoki mana savolda hozir aytilyapti. Bir restoranda yoki boshqa joyda ishlaydi bir kishi, u yerda cho'chqa pishirar ekan masalan. Ana bunaqa joyda harom. Yuqoridagi Alloh taolaning so'ziga binoan, ta'minu alal birri va taqva va la ta'minu alal ismi val udvan. Yomonlikda birovga dushmanda bir-birlaringga yordamchi bo'lib qolmanglar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xamirdi, ya'ni o'sha aroqni uni quyib beruvchisi yoki boshqasini hammasini la'natlagan bo'lsalar, yoki riboda guvoh bo'lib turgan odamni ham la'natlagan bo'lsalar, mana bu cho'chqa ham undan battar, xamirdan battar u. O'shanda guvoh bo'lib, o'shanda ishlab, o'shanda ishtovog'ini yuvib, o'shani oldida turib o'tirgan odamlar ham bu ishi halol bo'lmaydi. Unaqa ish tark qilish kerak. Alloh uchun va Rasul uchun. Kim Alloh uchun bir narsani tark qilsa, Alloh undan yaxshisini beradi. Insonda Allohga suyanish, tavakkal kerak. Bu rizqni beradigan kim? Inson rizqni dunyoda yer yuzida men yugurib topaman deb o'ylamasin.
Rizq samoda Alloh huzuridan tushadi. Alloh taolo aytadi: "Va fis samai rizqukum." Rizqlaring osmonda Alloh huzurida deydi. Ya'ni Alloh tushiradi. Allohning qo'lidagi narsaga Allohga osiylik qilib, harom xarishga aralashib topib bo'lmaydi. Kim topayotgan bo'lsa, Alloh unga xorlash uchun beradi uni. Alloh taolo aytayotgandek, "Fa tu'jibki amvaluhum va avladuhum." Biz kofirlarga berayotgan mol dunyo boychaqa sizni aldab qo'ymasin deydi. Alloh ularni shu bilan azoblashdi deydi. Shuni g'ami qilib qo'yadi. Shuni orqasidan yugurtirib qo'yadi. Buning uchun uni Alloh izzati uchun berayotgani yo'q unga. Samoda rizqining samoda deydi. Kim Alloh uchun bir narsani bir ishni tark qilsa, shunaqangi shubhalik harom xarish ishni tark qilsa, Alloh undan yaxshisini unga evaz qilib beradi. Buni dalil mana Ibrohim alayhissalom qissasida. Ibrohim alayhissalom Alloh haqida Alloh taolo subhanahu taolo Qur'onda hikoya qiladi. Ibrohim alayhissalom qavmini islomga da'vat qilgan paytida otasi birinchi o'rinda qarshi chiqib Ibrohim alayhissalomga aytadiki: "Lain lam tantahi ya Ibrohim la arjumannaka wahjurni maliya." Agar shu ishingdan yig'ishtirmasang, shu da'vatingni, shu islom degan gapingni, tavhid degan gapingni yig'ishtirmasang, seni o'zim toshboron qilib o'ldiraman, ko'zimdan yo'qol degan. Otasi aytgan. "O'zim seni toshboron qilib o'ldiraman, ko'zimdan yo'qol" degan. Ibrohim alayhissalom shunda nima deganlar? Ibrohim alayhissalom aytadilarki: "Inni muhajirun ila robbi." Men Robbimga qarab hijrat qilaman deydi. Ya'ni boradigan joy yo'q. Hozirgi kunda alhamdulillah bunaqa emas. Musulmonlarga boradigan joy bor, halol luqma topadigan joylar ko'p. Ibrohim alayhissalom zamonida Ibrohim alayhissalomdan boshqa musulmon yo'q edi. U kishi tavhidga da'vat qila boshlaganda bir o'zlari musulmon edi. Va xotini musulmon edi. U xotini ham u kishi keyinchalik musulmon, ya'ni uylangandan keyin. Lekin yoshligida u kishi eng yoshlik navqiron davrida islomga da'vat qilgan paytda bir o'zi musulmon edi. Boradigan joy ham yo'q. Qayga boraman deganda Allohga qarab hijrat qilaman degan. Allohga hajab hijrat qilaman. Mana shu gapini aytganlik uchun Alloh aytadiki: "Falam ma'tazalahum va ma ya'buduna min dunillahi wa hamna lahu Ishaq va Yaqub." Ibrohim u otasini yu hamma qavmini ulg'aymog'ini va ular Allohni qo'yib sig'inayotgan mana shu ilohlarini hammasidan chetlangach, Alloh taolo Ibrohim alayhissalomga Ishoqni berdi, Yaqubni berdi, Ismoilni berdi. Yaqub alayhissalom zurriyatidan hamma payg'ambarlar Yusuf alayhissalomni chiqardi va Ismoil alayhissalom zurriyatidan Muhammad alayhissalomni chiqardi va Ibrohim alayhissalomni hamma payg'ambarlarning otasi qildi. Ibrohim alayhissalomni hamma tavhid millatini imomi qildi. Qiyomatga qadar zikrini qoldirdi. Ana bu Alloh uchun bir narsadan chetlangandan keyin Alloh taolo u kishini mana shuncha ne'matni berdi. O'zini Xalilim dedi. Ibrohim Xalilulloh. Birinchi bo'lib qiyomatda kim kiydiriladigan zot Ibrohim alayhissalom deyiladi. Mana shuncha ne'matni Alloh berdi, dunyoda ham, oxiratda ham. Alloh xohlamaydi Alloh uchun bir narsani tark qilgan insonni. Insonda iymon kerak, Allohga ishonch kerak. Shu rizqni berayotgan Alloh degan iymon kerak. U inson kofirlarga o'xshab rizqni o'zini qo'lida yilib yugurish bilan topaman deb o'ylamasin. Alloh taolo rizq haqida aytadi: "Famshu fi manakibiha." Yerni har taraflarida yurib rizqni izlanglar deydi. To'g'ri, mana inson rizq izlab chiqadi, yuradi, safar qiladi, tijorat qiladi. Mana Alloh aytayapti: "Famshu fi manakibiha va kulu min rizqi." Yerni har taraflarida yurib Allohning rizqidan yenglar degan. Lekin yurib, yugurib emas. Famshu arab tilida yurib degan. Yugurib emas. Ya'ni u halloslab orqasidan chopib emas. Harom harish nimani uchrasa yeb, nimani uchrasa qilib emas. Yurib degan. Lekin ibodat sohasida nima degan? Fas'au ila zikrillah. Allohni zikriga, ibodatiga yuguringlar degan. Ham insonlarda hozir tarozi o'zgarib ketgan. Tarozining upallasidagi narsani upallaga olib qo'yishgan. Ya'ni Allohni zikriga kelsa, bu uyqusirab bir qilib qo'yadigan ohida qilgan kishi bo'lib, rizq masalasiga kelsa, yilib, halloslab orqasidan yuguradi. Alloh kim o'shanda rizqini quli qilib qo'yadi, o'zini quli emas. Hayotda rohat yo'qoladi, hamma narsa bo'lsa ham. Alloh kofirlarga bizni kofirlarda ibrat berib qo'ygan, shuni ko'rishlik kerak. Hamma narsasi bor kofirlar o'zini osib o'ldiryapti. Nima kam unga? Bilmaydi o'zi ham. Ana shu Allohning ibodati, Allohga qullik kam. Inson o'sha holatga borib qoladi, o'zini shu Allohdan panoh tilab o'sha holatdan to'xtatish kerak. Rizq sohasida Alloh yugur demagan, yur degan. Ibodat sohasida yugur degan. Hadisda aytadi Alloh subhanahu va taolo. Sahih hadis, hadis qudsiy. Ya ibn adam tafarrug li ibadati. Ey odam bolasi, ibodatimga forig' bo'lgin deydi. Forig' bo'lish, ya'ni inson qalbi forig' bo'lishligi, qo'li bilan va badani bilan forig' bo'lib yotib olib ibodat qilaman men, rizqim qayerdan kelsa kelsin deish emas. Ya'ni inson qalbi ana shu harom xarishdan yiroq bo'lib forig' bo'lishligi. Aytadiki, Alloh taolo ibodatimga forig' bo'lgin, qo'lingni rizqqa to'ldiraman, qalbingni xotirjamlikka to'ldiraman deydi. Agar ibodatimga forig' bo'lsang,
Yabna adam la tabaatani. Ey odam bolasi mendan uzoqlashma deydi. Agar mendan uzoqlashsang deydi. Agar mendan uzoqlashsang, shu rizqni debmi, dunyoni debmi, nima bo'lsa ham, qo'lingni ishga to'ldiraman, qalbingni esa g'amga to'ldiraman deydi. Ana shu dunyoni g'amga to'ldiraman deydi. Ha, bu voqelik. Hamma kim shuni eshitsa, o'zini shu holatga solib ko'raversin. Ikki tomonga ham, Allohning bo'latiga qalbini farq qilganlar, harom aralashsa kerak emas menga degan insonlar yoki shunga qaramasdan harom harishni qilib yuraveradigan insonlar, hammasi nima, insonlar o'zini holatini shunga qo'yib ko'rsin. Qisqasi mana bu yerda xulosa, aslida harom emas yuqorida aytganimda, lekin inson naqa qilib o'zini xorlashligi, shuni orqasidan yeb yugurishligi, bunaqangi xorlanadigan ishlarni qilishligi mana bu narsa nojoiz. Savolda aytilgan nuqta shuni ta'kidlab o'tmoqchiman, ya'ni bu tuchqa aralashgan restoran bo'ladimi, oshxona bo'ladimi, unaqa narsalarda ishlanishligi mumkin emas. U bilmasdan o'shani orqasidan pul kelib qolgan bo'lsa, Allohga istig'for aytib tavba qilib o'sha ishni tark qilinadi. Unga qaytib unaqa joyda ishlanilmaydi. Endi sadaqa qilishlik masalasiga kelsak, inson ya'ni qilib qo'ygan gunohi uchun sadaqa qilishligi bor. Masalan, qilib qo'ygan gunohi uchun shu gunohimga kafarat bo'lsin, bilmasdan qilib qo'yibman ekan degan narsa uchun sadaqa qilishligi bor. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytganidek, atbi'is sayyatal hasanata tamhuha. Bu hadis bu. Rasul sallam hadisda aytganlar, atbi'is sayyatal hasanata tamhuha. Bu yomonlikni qilib qo'ysang, orqasidan yaxshilik qilgin, shu yomonligingni o'chiradi deganlar. Lekin inson haromdan topgan pulini sadaqa qilishligi mumkin emas. Qanday o'zi yemagan narsani birovga ravo ko'radi? Haromdan topgan pulini agar bilib turib haromdan topgan bo'lsa, uni sadaqa qilgani befoyda. Takror aytamiz, ya'ni gunohni yuvish uchun sadaqa qiladi, lekin bu degani haromdan topaversang ham har zamonda bir sadaqa qilib tursang halol bo'lib qoladi degani emas. Alloh taolo oyatda aytadi: "Va la tayammamul khabisa minhu tunfiqun." Mollaringni nafaqa qilaman deganda, xayr-ihson qilaman deganda uni haromini nafaqa qilishni qasd qilmanglar deydi. Harom bo'lsagina nafaqa qilishni qasd qilmanglar. Oyatda kelgan bu gap. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis aytadilar: "Innalloha tayyibun la yaqbalu illa tayyib." Alloh taolo pokiza zot, pok moldigini qabul qiladi. Harom xarish aralashgan molni qabul qilmaydi. Shuning uchun aytdim, bu inson bilmasdan topib qo'ygan bo'lsa, shu harom xarish joyida ishlab, uni sadaqa qilishligi joiz, lekin harom xarishni topib, sadaqa qilib yuborgan poklanib ketadi degan narsa Alloh qabul qilmaydi. Bu musulmonlarda hozir shunaqangi nuqson bor. Aslida Makkani mushriklari va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelishliklaridan oldingi mushriklar Ka'bani tiklamoqchi bo'lishgan. Ka'ba buzilib ketgan bo'lganda Rasulullohni payg'ambar bo'lib kelishlaridan oldin Ka'bani tiklaymiz deb, Ka'ba bu Allohning uyi, Allohning uyida ibodat qilinadi. Shuning uchun harom xarishdan topilgan pulni bunga qo'shmaylik, faqat halol puldan qo'shaylik deb Ka'bani qurishgan. Mushriklarda ham hattoki yana Alloh yo'liga berishdi, mana halolini berishlik degan narsa bo'lgan. Chunki hammasini Alloh beryapti bizga rizqni. Qanday qilib Alloh taologa osiylik qilingan suratini chiqaramiz? Shuning uchun inson bu ishdan to'xtaydi. Agar bilmasdan qilib qo'ygan ish bo'lsa, o'shanga kafarat qilib, sadaqa qiladi inshaalloh, lekin bu ishga qaytmaydi. Allohu alam. سوف نحيا هنا سوف يحل النغم